okele mana Black Afghano seriozni atir, anu qimmat atir bu. Ko'pchilik bilsa kerak Black Afghano'ni bu okele spirt asnovali emas, bu mushkamba. Oddiy atirlarda xabaringiz bo'lsa, ichida spirt 70% bo'lsa, bunda spirt juda ham kam, efir moyi bor. Mana ko'rib turgan bo'lsangizlar kerak, qop-qora bu ichi moy aralash, o'sha efir moyi bilan aralashtirilgan. Buni sepayotgan paytda tavsiya beriladi, yaqindan sepilmaydi, chunki keyin dog' bo'lib qolishi bor. Uzoqdan sepas. Hidi yopishadi, o'rnashadi, azgina kechgacha turadi. Gupillab chiqadi hidi. I juda ham qimmat atir u. Ana Udbudga borsanglar, sizlarning yoningizdagi odam ham qimmat atir sepayapti deb 100% amin bo'ladi. Bu skidkada qolsa $200. O'shani kichkinasi $150. Keyin ajoyib yana katta skidka bor. Husayn atirdan. Attarmi? Husayn attardanmi deb? Qaranglar, akalar, eng qimmat atirlardan bittasi Vulgari Tiger bor, Black Afghano bor, Montebaka bor. Imam o'qishgacha qiynaldim. Santalabo degani bor ekan. Mana mana shunda uylarga komplekt qilib qo'ysanglar bo'ladi. Mana shunaqa yopib qo'yasizlar. $60 hozir skidkada ketyapti. Men tavsiya beraman Husayn Attardan. Ajoyib yengillik bo'libdi. Buni bekorga qilishmagan kichkinasini. Sababi buni ishlatganingizdan keyin albatta kattasini ham olasizlar. Marketingi buyuk. Kanal admin ga qo'yamiz, telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Zakaz qilsangiz bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.